Uy qurish uchun Shaffof qurilish milliy axborot tizimi orqali hujjatlarni rasmiylashtirgan edingiz. Mana, uy ham bitdi. Endi nomingizdagi bu xonadonga o'zingiz, oila a'zolaringiz yoki boshqalarni doimiy ro'yxatga, прописка ga qo'ymoqchisiz. Buning uchun qayergadir borib ovora bo'lmang. Telefon yoki kompyuter orqali my.gov.uz saytiga kiring. Yashash joyiga doimiy ro'yxatga turish bo'limini, undan so'ng xizmatdan foydalanishni tanlab, kimni ro'yxatga qo'ymoqchiligingizni ko'rsating. Deylik, boshqalarni ro'yxatga qo'ymoqchisiz. O'sha menyuni, undan so'ng keyingisi tugmasini bosib, uyingizni va u joylashgan hududni belgilang. Endi ro'yxatga turayotgan fuqaroning JShRni yozib, keyingi qatorlarga uning ayrim ma'lumotlarini kiriting. So'ng keyingisi tugmasini bosing, arizani tekshiring va yuboring. Ariza ro'yxatga turayotgan fuqaroga yuborildi. U ham my.gov.uz saytiga kiradi. Yashash joyiga doimiy ro'yxatga turishni tasdiqlash, undan so'ng xizmatdan foydalanish bo'limini bosib, ariza raqamini kiritadi va tasdiqlaydi. Shundan keyin uy egasi yana boyagi sahifaga qaytib, keyingisi tugmasini bosadi va to'lovni amalga oshiradi. Bo'ldi. Jarayon yakunlandi. Endi ariza tegishli tashkilot tomonidan bir ish kunida ko'rib chiqiladi. Natijasini arizalar bo'limi orqali ko'rish mumkin.